Ajralgan ayollarni bir qalbiga borib, qulog'ingiz qo'yib eshitib, ajaba nimaga ajral, qaysi ayol ajralgisi keladi, qaysi erkak ajralgisi keladi, qaysi ota ona masjid jarayonida bolalarni ikki tomonga qarashini ko'rganda yuragim otilib ketadi. Bola bunga qaraydi, onasiga qaraydi, otasiga qaraydi, onasiga qaraydi, o'rta yo'lda qolib ketadi. Oqibatda bilasizmi nima bo'ladi? Jaholat yo'lini tanlaydi o'sha bola. Shu uchun oila bugun hayot mashaqqatidan o'tadigan katta ko'prik. Shu ko'prikdan tayyormi? Oila qursin. Ko'prikdan Oo, o'tmasa, ana. ko'prikdan o'tmasa, o'tolmasa, sabr toqat qilsinda o'shani poylasin sizga o'xshab.